Ирина Матвиенко. Госпожа Матвиенко, можно? Да, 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 потому что она... Mana kuni kecha qachonlardir barham berilgan avtotest monopoliyasi boshqa ko'rinishda qaytib keldi. Va uni qaytishida Vazirlar Mahkamasining qarori ham bor, qarori bilan mustahkamlangan. Biz Adliya vazirini davlatda yagona huquqiy siyosatini olib boruvchi, shu bilan birga qarorlarni, loyihalarni huquqiy ekspertizadan o'tkazuvchi vazirlik sifatida bilamiz. Mana shunday monopoliyaga yo'l qo'yuvchi qarorlarni qanday qilib vazirlik o'tkazib yubordi? Biz bilamiz, vazirlik qoshida davlat xizmatlari agentligi bor, uni qanchalar shaffofligi, uni qanchalar ishlashi, bir qancha korrupsiya yo'llarini yo'q qilganini ko'p gapirishgan, bu faktlar, fikrlar yolg'onmidi? Guvohnoma topshirishni ham nima uchun davlat xizmatlari agentligiga topshirilmadi? Umuman, vazirlik nima uchun monopoliyaga yo'l qo'yuvchi hukumat qarorini huquqiy ekspertizadan o'tkazib yubordi? O'zingiz tanishtirmadingiz? Rostigermatov.uz internet sayti Anora Sotikova. DX bo'yicha qaysi guvohnomani aytyapsiz? Guvohnomaga DX qaysi guvohnomani berish kerak? Haydovchilik guvohnomasini berishni ham, balki monopol bilan yagona tadbirkorga emas, balki davlat xizmatlari agentligiga berish mumkin. Endi Anoraxon, katta rahmat savolingiz uchun. Sizga bitta shu boshda aniqlik kiritish uchun mana shu Vazirlar Mahkamasining qaroridagi qaysi norma sizga yoqmadi? Mana qaysi norma shuni o'qidingiz, ichini tahlil qildingiz? Shuda talablar yozilgan. Qaysi norma sizga yoqmadi? Guvohnoma berilishi yagona imtihon markaziga berilgani va yagona imtihon markaziga rahbarlar va boshqa tadbirkorlik subyektlarining rahbari ham bir kishidan iborat ekanligi va aynan shu adresda, shu manzilda avval avtotest bo'lgani va avtotest rahbari va loyiha egasi sifatida hukumatga yaqin odam Komil Allamjonov ko'rilgani. Yaxshi. Mana oydinlik kiritganimiz sababi Vazirlar Mahkamasining qarorida siz aytayotgan monopoliya nimasi yo'q. Vazirlar Mahkamasi qarorida shu sohani faoliyat yurituvchi talablar belgilangan. Bu juda ko'p faoliyat nima bor? Gapingizni bo'laman, ba'zida talablar shunday bo'ladiki, shu talablarning o'zi monopoliya. Qaysi talab? Gap shunda-da, keling biz shu yerda nima qilaylikda, aytaylikda, o'zi juda ko'p sohada qo'yiladigan talablar shu sohaga raqobat rivojlanishiga barir hisoblanadi. Masalan, biz nimaga advokatlikni litsenziyalaymiz? Nimaga notariuslikni oddiy qilmaymizda hamma notarius bo'lib yurmaydi? Ko'p joyda shunaqa-ku. Yoki Amerikada gulchi bo'laman desangiz ham litsenziya olishingiz kerak. Gul sotaman desangiz ham, oddiygina santexnik bo'laman desangiz ham katta litsenziya olishingiz kerak. Juda qiyin. Ya'ni hamma shu sohani boshqaruvchi nodavlat tashkilotlar o'zlari qandaydir shu sohani xavfsizligidan kelib chiqib, iste'molchilar huquqlaridan kelib chiqib, davlatni shu yuqori xalqini o'ylash nuqtai nazaridan, xavfsizlik nuqtai nazaridan belgilarni belgilaydida shu talablarga mos kelish kerak. Boshqa iloji yo'q. Mana shu holatda ham mana hozir sizga avtotest deyapsiz, men uni kim egalligi to'g'risida xabarga ega emasman, men Vazirlar Mahkamasi qarorini bilaman. U yerda aytilganki, mana shu birinchidan davlat hozir xususiy sektorga o'zini funksiyalarini topshiryapti. Mana davlat xizmatlarida ham shunaqa bo'lyapti. Alohida qaror chiqqan, algoritm belgilangan, qaysi xizmatlarni qanday qilib xususiy sektorga berish to'g'risida. Mana mashinalar texnik ko'rikdan o'tkazish ham shunaqa bo'ldi, berilyapti. Haydovchilik bo'yicha birinchidan bizdagi ahvol juda yomon, bilasiz. Faqat buni haydovchilik guvohnomasini berish orqali hal qilib bo'lmaydi. Bir yoqlama yondashuv bo'lmaydi. Chunki bizi, masalan, oxirgi 2 yilda 3000 odam yo'lda o'lib ketayotganligi bu juda katta fojia. Uni sabablari juda ko'p. Bitta sababi guvohnomani olish osonligi, shu yerdagi korrupsiyasi, boshqasi yengilligi, inson bilini ko'pligi, imtihon topshirgandagi boyagi bemalol topshirib pulni bersangiz olib ketasan degan mana shu masalalar shunga ta'sir qilgan. Endi nima qilyapti? Davlat aytyaptiki, biz yangi tizim qilamiz. Mana shunaqa talablar bo'ladi. U yerda inson omilisiz. Elektron ravishda, avtomatik ravishda haydovchiga baho beradigan tizim bo'lishi kerak deyapti. O'sha talablarni belgilab qo'yapti. U yerda keyin aytyaptiki, agar qaysi hududda shu talablarga mos ravishdagi xususiy sektordan tadbirkor kirib kelsa, davlat o'zini shu funksiyasini tugatadi deyapti. Mana Toshkent shahrida ochilibdi, men so'raganimda ochilibdi, Toshkent shahrida tugadi. Lekin viloyatlarda hamma yoqda turibdi joyida. Hamma viloyatda ochilsa, shu yoqdagi imtihon olish
davlat tizimi tugaydi. Ya'ni uni ko'rib, u talablarga mosmi, mosmashmi, shundan kelib chiqib kiritish kerak. Oldin ham xuddi shunaqa talablar bo'lgan. Hozirgi talablari bittasi juda qiyin talab. Bu mana shu imtihon oladigan o'ziga yarasha boya yezda dedi-ku, yezdasini olganda elektron tizim kiritilishi kerak. Elektron tizim qiyin emas, u yerda 10,000 kvadrat metr bo'lish kerak degan talab bor. O'sha Toshkent shahrida qiyin bo'lishi mumkin. Unda ham chetroqda qilish mumkin. Siz shuning uchun men talablardan kelib chiqyapman-da. Albatta bu yerda barer bo'ladi. Hamma ham ertaga bu sohaga kirib imtihon olaverish huquqini berib bo'lmaydi hammaga. Qattiq nazorat bo'lishi kerak. Shuning uchun ham bu prezident darajasiga ko'tarilgandan keyin mana shunaqa yangi narsalar kirib keldi. Ular endi tadbirkor sifatida shu sohaga endi yaxshi pul topadigan soha bo'lsa kerak, investitsiya kiritib shu ishni qilyapti. Oldinlar bor edi esingizda bo'lsa, oldingi qarorlarda. Avval pul tikishda bu sohaga, keyin shu sohani keyin litsenziya olib, keyin yani uni farqi yo'q. Endi u kim, masalan, litsenziya bo'yicha. Hamma mana gaz zapravka quradi. Boshda litsenziya olib, keyin gaz zapravka qurmaydi-ku. Gaz zapravka quradi, keyin litsenziya oladi. Chunki siz obyektingizni tayyorlab, keyin litsenziyaga mana mosman deb turib borishingiz kerak. U birinchi bu bo'ldi, ikkinchi bu bo'ldi degan narsalar men bilmayman, endi u konspirologik qandaydir o'zingiz xulosalar qilishingiz mumkin, bu sizning huquqingiz. Men aytmoqchimanki, mana oldinlar avtotest deb turib qarorda yozilgan bo'lardi. Mana bu monopoliya edi. To'g'ridan-to'g'ri mas'uliyat cheklangan jamiyat deb yozilardi. Bu mana monopoliya. Hozir ham masalan kirish qiyin bozorga, chunki investitsiya kiritish kerak, lekin ochiq. Kim agar bozor ko'rsa shu yerda qandaydir imkoniyat ko'radigan bo'lsa, mana pul tiksin, ishlasin. Kimdir xalaqit qilib, masalan, barer qo'yayotgani yo'q boshqa. Hamma uchun bir xil talab demoqchiman-da, tushunyapsizmi? Birdan bozorga 3ta kirib kelmasligi kerak, 1 yildan keyin 2-chisi kirib kelar, 2 yildan keyin 3-chisi kirib kelar. Tushunyapsizmi? Men huquqiy tomondan baho beraman. Masalan, kimdir uddaburonlik qilgan bo'lsa, kimdir biznesni yaxshi tushunib, shu sohani oldindan tushungan bo'lsa, kimdir lobbizm qilgan bo'lsa, kechirasizlar-ku, lobbizmni ham yo'qotib bu o'zidan o'zi yo'qolib ketmaydi, hammamiz insonmiz. Lobbizm to'g'risida qonunni biz ilgari suryapmiz. Adliya vazirligi shuni qabul qilaylik. Aniq-aniq lobbiringa qanday bo'ladi, bu tartibga solaylik deyapmiz. Bu birinchi yo'nalishingiz bo'yicha. Lobbizm kuzatilmadi sizningcha? Yo'q, bizga kelgan qaror loyihasida masalan biz o'ylab ko'ring mana sizga Anoraxon, mana yuristmiz. Kelyapti-da, aytayapti, mana shu imtihon topshirish tizimi bo'yicha biz 12ta talab qo'yapmiz deyapti. Bizga ichki ishlar aytayapti, sohani egasi aytayapti, siyosatini yuritadigan, yo'l harakati xavfsizligini yuritadigan aytayapti. Biz yuristlarimiz yo'q, mana bu narsa noto'g'ri deyishga nima asosimiz bo'ladi? Aytadi, "Sen kimsan san?" deydi. "Sohani sen tushunasanmi?" deydi. Yoki byurokratiya bo'lsa, biz aytishimiz mumkin, "Mana byurokratiya bo'lyapti, 3ta rasm so'rayapsan, yo'q, bitta rasm qilsa bo'ladi, ichki ishlar bilan integratsiya qilib, rasm shart emas, mana bu yerda ma'lumotnoma kerak emas" deb aytishimiz mumkin. Lekin texnik talablar bo'yicha biz ham o'zimizni yo'nalishimiz bo'yicha nima deydi, o'sha mutaxassislar u yerda nima qiladi? Undan tashqari hukumat qaror qabul qilyapti. Kelishilyapti, boshqa vazirlar ko'ryapti, hukumat apparati ko'rib chiqyapti, prezident administratsiyaga kirishi majbur har bir hujjat. Tushunyapsizmi qanday algoritmda ishlaydi? Shuning uchun Anoraxon, hozir ikkinchi savolingiz, DXA orqali haydovchi guvohnomasi berib bo'lmaydi. DXA bu front office, ya'ni keladi, odamlar topshiradi, guvohnomaga kim oladi imtihonni? Imtihon olish kerak-ku, bizning xodimlar imtihon olmaydi-ku. Shuning uchun bu yerda agar guvohnoma tayyor bo'lsa, biz orqali boyagi pechat qilib, chop qilib, printerlarimiz bor, chunki beramizki guvohnomani, almashtirib beramiz biz. Lekin boshida turib bu yerda guvohnoma berishda katta jarayon bor. Ayniqsa eng qattiq nazorat qiladigan jarayon bor, u yerga aralash noto'g'ri bo'ladi. Ustozbek, lobbizm haqida gapirdingiz, bizlarda lobbizm bo'yicha qaror